Opajon, mana shuncha homiylar bilan yordam berdik. Endi bu yog'iga eringiz usta ekan, sekin qilib olasizlarda endi. Erim ishlasa, meni kim boqadi? Beshta bolani kim boqadi? E, opajon, o'zingiz ishlashingiz uchun ham ikkita tikuv mashinasi berdik. Qani shu? Ikkita kir mashina bilan meni aldab qo'ydilaringmi? Beshta olib berasizlar, keyin ishlayman. E, opa, sal insof ham kerakda. Uyingizni pishgan g'ishtdan ko'tarib bergan bo'lsak, pol patologingizni qilib berdik, теплица ham qilib berdik. Ishlangda sal o'zingiz ham. Portalga yozaman, hech nimani bilmayman. Mappa, mappa, telefonni olib chiq, ol mana ularni. Opajon, har hafta sizni xabaringizni olamiz. Mana mahalla fuqarolarimiz ham guvoh. Olyapsanmi? Ol. To'rtigul opa, sal insof ham kerakda. Ona bola sigir olib berib qo'ydik. Oziq ovqatingiz bilan ta'minlasak, har kun bitta mashina sizga olib borib, uyingizga narsa tashiydi. Sal insof ham qilingda. Opajon, sizga shuncha odam ovora, siz kirmagan joyingiz qolmadi. Temir daftarga kiritdik, ayollar daftariga kiritdik, yoshlar daftariga kiritdik. Bitta kirgizmaganimiz, o'zimizni uyimizni daftariga kiritmadik, xolos. Ha. Opajon. Cho'ntaklaringdan berasizlar-da, ha, cho'ntaklaringdan berasizlar. Men bilmayman, eshitaman, portalga yozaman. E, opajon, e, boqimanda pro max ekansiz. Bilganingizni qiling, yaxshiligi bilmang. Ye, ye, ye. Men senlarni borku, ertaga portalga yozaman. Olyapsanmi? Olyapsanmi? Ber, qani. Ye, ye, go'shtkanangni beching. Uni urmang. Voy.